Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Ertalabdan ishni boshlab ekanmiz, xudo xohlasa. Mana bu komplektimizni arex och jigar rangida Marg'ilon shahriga chiqarib olamiz hozir, xudo xohlasa. Mana temir qo'ziqorin fasolimizdan zakaz berishgan komplekt. Ko'rishinglar mumkin, chiroyli holatda berib yuboryapmiz. Sifatlari xohlasa zo'r uyaltirmaydi. Zichlilari ham moshina. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Har xil ranglari bor, xudo xohlasa. Anaqa mix, seri, choko, ichkarida mokri, mana bunaqa yog'och ranglari ham bor. Kelsa, ekranda nomerlar bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, uyingizgacha sifatli holda yetkazib beramiz, xudo xohlasa.